Assalomu alaykum, qadrli teletomoshabinlar. Minbar dasturi yana e'tiboringiz markazida. Muhim mavzularni muhokama qilishda davom etamiz. Bugungi dasturimiz orqali O'zbekiston ichimlik suvi tanqisligi muammosiga duch keladim degan savollar atrofida fikrlashamiz. Bugun studiyamizga bevosita mavzuga daxldor bo'lgan tashkilotlardan ekspertlarni, mutaxassislarni taklif etganmiz. Avvalo xush kelibsizlar. Barchangizga ma'lum, global iqlim o'zgarishi, mamlakatda aholi sonini ko'payib borishi va o'sha xalq xo'jaligi tarmoqlarini jadal sur'atda o'sishi, ularni ichimlik suviga bo'lgan talabini yildan yilga ortib borishi respublikada ichimlik suvi tanqisligi muammosini yuzaga keltirmoqda. Qolaversa, o'sha chuchuk suvni bosh manbayi hisoblangan o'sha Markaziy Osiyodagi muzliklarni 30%ga qisqargani ham bevosita mana shu muammoni omili desak bo'ladi. Bugungi dasturimiz orqali umuman ichimlik suvi tanqisligi muammosini oldini olishda oldimizda turgan vazifalar nimadan iborat? Mana shu savollarga mutaxassislar yordamida javob topishga harakat qilamiz. Jamshidaga eng avvalo ichimlik suvi tanqisligi bilan bog'liq mamlakatdagi bugungi ahvol qanday? Keling, eng avvalo shunga javob berib o'tsak, marhamat. Bugungi kunda bir yilda respublikamizdagi umumiy suv resurslariga bo'lgan ehtiyojimizni, foydalanadigan suvlarimiz 50 milliard kub atrofida bo'ladigan bo'lsa, o'sha suvlarimizni 3 milliarddan oshiq kubometri aynan ichimlik suvi ta'minoti ehtiyojlari uchun sarflanib keladi. Bu taxminan 5-6% tashkil etadi. Qolgan asosiy suv resurslarimizni foydalanuvchilari bu albatta qishloq xo'jaligi sohasi va sanoatning boshqa tarmoqlarida. Yana bitta narsa aytib o'tish kerak, bu 50 milliard kubi suvimizdan o'zi hammasi ham O'zbekiston Respublikasi shakllanmaydi. Demakki, suv resurslarimizdan 20% bugungi kunda o'zimizda respublika ichki manbalardan shakllanadigan bo'lsa, qolgan 80%ini biz transchegaraviy daryolarimizni orqali qabul qilib olamiz O'zbekiston Respublikasi hududiga. Bu o'zi bitta asosiy suv resurslari taqsimoti va ta'minotidagi muammoni bittasi hisoblanadi. Undan tashqari, bugungi kunda respublikamizda o'sha asosiy yer osti suvi konlari mavjud bo'lgan o'sha hududlarimizda chuchuk yer osti suv zaxiralarining miqdori kamayib boryapti. Bu bo'yicha hukumatda ham alohida qarorlar qabul qilingan bo'lib, o'sha aynan chuchuk yer osti suvlari zaxiralari kamayib boryotgan hududlarda moratoriylar e'lon qilindi. Aynan o'sha suv resurslaridan ichimlik suvi maqsadidan tashqari ehtiyojlarda foydalanishni oldini olish, ularni sifat va miqdor ko'rsatkichlariga salbiy ta'sirini kamaytirish maqsadida hukumat tarafdan bu katta islohotlar, sa'y-harakatlar bo'lyapti. Respublikamizdagi suv resurslarini joylashuvi ham turlichada. Bu o'sha misol uchun vodiy hududlarimizda, Toshkent shahrida, Samarqand viloyatlarida suv resurslariga nisbatan yaxshi ta'minlangan bo'lsa, bu respublikamizning shimoliy g'arbiy hududlarida suv ta'minoti bilan bog'liq masala ancha jiddiyroq. Ya'ni kim ichimlik suvi uchun yaroqli bo'lgan manba sifatida suvni talabiga javob beradigan suvlarimizni u yerda tanqisroq. Va bor resurslar ham bugungi kunda o'zini sifatini sifat ko'rsatkichlari yomonlashib, yerosti suvlarimizni zaxirasini qo'ldan boy beryapmiz. Endi bunga nima sabab bo'lyapti? Mana boy beryapmiz deb aytyapsizlar. Buning sabablari nima? Endi asosiy sababimiz bizni aytib o'tsa bo'ladi, ekologik omillar. Iqlim o'zgarishi, undan tashqari antropogen inson ta'siri omilida bo'ladigan o'zgarishlarni ham buni chetda qolmasa bo'lmaydi. O'sha birinchi masala aytadigan bo'lsa, Orol dengizining qurishi. Orol dengizi qurgandan keyin uning tagida katta Orolqum cho'li paydo bo'ldi. Xabarimizda bor, suvni mineralizatsiyasi hattoki O'li dengizi mineralizatsiyasi darajasigacha yetdi degan ma'lumotlarni bugun kunda quloqimizga eshitilyapti. Bularni barchasi o'sha yer osti suvlariga ta'sir etmasdan qolmaydi. Sababi biz fandan bilamizki, yer osti suvlarining to'yinish manbai har doim yer osti suvlari hisoblangan. Biz yer ustida qanaqa tarkibdagi suvni tashkil qiladigan bo'lsa, shakllantiradigan bo'lsa, bu o'z navbatida yer osti suvlarini to'yintirib, o'shani o'zimizga qaytarib beradi. Demak, bu o'sha aytganim Orol dengizi havzasidagi sho'r suvlarni yer ostiga ta'siri
va uni kengayib borishi natijasida o'sha chuchuk yer osti suvlari zaxiralarimiz bugungi kunda kamayib boryapti. Yuqorida ichimlik suvini shakllanishiga asos bo'lgan o'sha muzliklarni qisqarib borishni aytib o'tdik. Endi ichki ta'sirlarga to'xtaladigan bo'lsak, ikki xil yo'nalishni aytsiz, o'sha antropogen ta'sirlar, ya'ni odamlarning o'zi sababchi bo'layotgan tomonlari bor. Bugun o'zi manba kam ichimlik suviniki, lekin uni ham isrof qilish holatlari yuzaga kelyapti bugungi kunda. Joylarda masalan ifloslanish holatlari bo'lishi mumkin. U qaysir korxona bilan yoki qaysir zavod bilan, fabrika bilan bog'liq bo'lishi mumkin. Mana shunday muammolar qay darajada oldi olinyapti? Ravshanaka Marhamat. Asosiy demak suv sarfimiz 85-90% bu qishloq xo'jaligi uchun ishlatiladi. Undan tashqari sanoat ishlab chiqarish va shunga o'xshagan sohalarga jalb etiladi. Endi agar umumiy holatni qaraydigan bo'lsangiz, go'yoki aholiga hech qanaqa muammo yo'qdek. Masalan 4% suv unaqa juda katta miqdor emas. Aholini masalan suv bilan ta'minlash, ya'ni ichimlik suv bilan ta'minlashga yetadigandek. To'g'ri, lekin bugungi kunda masalan respublikadagi ko'rsatkichni ko'radigan bo'lsak, ayni kunda 77.2% aholi demak markazlashgan ichimlik suv bilan ta'minlangan. Hali yana 22% dan ortiq aholi demak markazlashgan ichimlik suvdan bahra olayotgani yo'q, ya'ni muqobil variantlardan foydalanyapti. Voy aytganlarida shu yer osti suvlaridan yoki bo'lmasa o'sha tashib ichish, shunga o'xshagan demak variantlarimiz bor. Demak bu bo'yicha o'sha suv ta'minoti aksiyadorlik jamiyatining o'zini demak grafiklari bor, suv yetkazib berish bo'yicha yoki boshqa. Endi agar suv ta'minotidagi muammolarga keladigan bo'lsak, bugun to'g'ri masalan shuncha tozalab, aholiga ichimlik suv sifatida masalan o'sha yaroqli holatga keltirilgan suvni biz o'sha maishiy ehtiyojimizdan tashqari bo'lgan holatlarga ishlatishimizni o'zi bu suvga nisbatan munosabatimizni qanaqadir salbiy tarafga o'zgarib ketganligini ko'rsatib turadi. Ya'ni o'sha yillar davomida, o'sha 60 yil, 70 yil davomida o'sha suvlarimizda qanaqadir muammo bo'lmaganligi, o'sha suv zaxiralarimiz bemalol bo'lganligi odamlarimiz ongida suv tekin-ku, suv bemalol-ku degan tushunchani qotib qolishiga sabab bo'lgan. Bugun ana shu tushuncha bilan yashayotganligimiz uchun ham bugun mana shu oldimizdagi muammolarni yechishda biroz demak qiyinchiliklar yuzaga kelyapti. Endi har qanday muammoni yechim bo'ladi. Mana shu odamlarda saqlanib qolgan mana shu stereotipni qanday o'zgartirishimiz kerak? Endi bu boradagi oldimizdagi vazifalar nimadan iborat? Albatta, endi birinchi o'rinda demak targ'ibot, tashviqot, bugungi holatni tushuntirish birinchi o'rindagi bu taklifimiz shunaqa bo'lyapti va bu mana shu demak vazifani biz bajaryapmiz deb o'ylaymiz. Chunki har chiqishimizda shu respublikadagi bugun suv ta'minoti bilan bog'liq bo'lgan holat ochiq aytilyapti. Masalan, to'g'ri, bugun Toshkent shahri, Toshkent viloyatida hech qanday bir muammo bo'lmasligi mumkin. Lekin o'sha boya aytganlardek, shu voha hududlarimizga o'tadigan bo'lsangiz, hattoki o'sha sug'orishda ichimlik suviga tahdid qilish holatlari juda ham ko'p uchradi. Mana o'sha Surxondaryo, Qashqadaryoda bo'ldi, shu katta hajmdagi quvurlarimizni teshib turib, bog'larni, shu gektar yerlarni sug'orish holatlari aniqlandi. Buni natijasida o'sha Qashqadaryoni chekka hududlariga suv yetib bormaslik holatlari yuzaga keldi o'tgan yilda. Ana shu narsalarni oldini olish maqsadida bugun nazorat kuchaytirilgan. Mana bugun o'sha inspeksiyamiz bor, o'sha maxsus bu ishlar bilan shug'ullanishyapti. To'g'ri aytib o'tyapsiz, albatta bugungi kunda odamlarga eng avvalo targ'ibot nuqtai nazaridan tushuntiryapmiz. Targ'ibot bo'lmaydigan bo'lsa, albatta buni javobgarlik nuqtai nazaridan o'sha huquqiy asoslari yaratilyapti, emas jarimalar oshyapti. Shular bo'yicha ham aytib o'tsak. Inspeksiya tomonidan bu borasida joriy yil boshidan 900 ga yaqin targ'ibot tashviqot ishlari amalga oshirilgan. Ya'ni bu targ'ibotda asosiy maqsadi o'sha aholiga, ya'ni iste'molchilarga, fuqarolarimizga ichimlik suvdan foydalanish qoidalariga amal qilish, o'sha ichimlik suv ta'minoti va suvlanish qarshi xizmatdan foydalanish qoidalariga amal qilinishi, ichimlik suvini asrab-avaylash, uni kelajak avlodga yetkazib olib berish, bundan tashqari o'sha ichimlik suv ta'minoti va suvlanish qarshi xizmatlaridan foydalanish yoki o'sha tarmoqlarga noqonuniy yoki o'zboshimchalik ulanganligi uchun ma'muriy jinoiy javobgarlik borligi to'g'risida ogohlantirish maqsadi amalga oshiriladi. Bu 900 ta targ'ibot deydigan bo'lsak, asosan nimadan iborat deyiladigan bo'lsa, o'sha tashqi reklama konstruksiyalarida reklama bannerlar o'rnatilgan, LED ekranlar namoyish etiladi. Undan tashqari o'sha ijtimoiy soha obyektlarida, ya'ni maktablarda, bog'chalarda, institutlarda, bundan tashqari o'sha davlat tashkilotlariga borib, o'sha xodimlar bilan, o'quvchilar bilan balki suhbatlar o'tkazib, ularga o'sha ichimlik suvining shakllanishi, to uni ishlab chiqarishidan boshlab, o'sha iste'molchiga yetib kelguncha bo'lgan jarayonni o'sha
plakatlar yoki qanaqadir maketlar orqali tushuntirish jarayonlari ko'rsatiladi. Undan tashqari yana o'sha ommaviy axborot vositalarida yoritishlar amalga oshiriladi. Ya'ni o'sha markaziy MTRK telekanallarda o'sha videoroliklar namoyish etiladi. Telegram yoki Instagram yoki Facebook sahifalarida har xil targ'ibot tashviqot ishlari o'sha videoroliklar biz tomonidan namoyish etib boriladi. Davlatimiz rahbari ham aytib o'tyaptilarki, 7lik bilan ishlash, quyi tizimdan ishlash, mahallalarga tushish. Bu bo'yicha buni amalda qilish, amalga oshirish maqsadida qurilish va uy-joy kamxo'jayi sohasida nazorat qilish inspeksiyasi tomonidan O'zbekiston mahallalar uyushmasi bilan birgalikda hamkorlik memorandumi imzolandi. Yaqinda bu memorandumni maqsadi nimadan iborat? Bu memorandum maqsadi o'sha aholini ichimlik suvidan foydalanish madaniyatini oshirish, ichimlik suv va oqova suvlarni chiqarish xizmatlaridan foydalanishni to'g'ri targ'ib qilish, u foydalangan xizmatlari uchun to'lovlarni o'z vaqtida to'lovlarni amalga oshirish hamda hududlarda suv ta'minoti va oqova suvlarni chiqarib yuborish xizmatlaridan foydalanishni kelgusida rivojlantirishda mahallalarda o'zini-o'zi boshqarish organlarini, jamoat nazoratini kuchaytirish asosiy maqsad qo'yilgan. Yana shuningdek, bu borada ichimlik suv ta'minoti va oqova suvlarni chiqarib yuborish tizimlarida yuzaga kelayotgan nosozliklar. U nosozliklarga agar fuqaro befarq qilmasdan o'z vaqtida shu ta'minotchi korxonaga murojaat qiladigan bo'lsa, yana ham suv yo'qolishlarini oldi olinadi. Endi bugungi kunga qadar shu 900 dan ortiq mahallalarda o'rganish o'tkazildi. Bunda 500 dan ortiq fuqarolarni murojaatlari kelib tushdi. O'sha mahallalarda targ'ibot o'tkazish jarayonida. Asosan qanday mazmunda? Asosiysi mana yoz kelishi bilan ichimlik suvini eng oxirgi iste'molchigacha ichimlik suvini yetib bormasligi. Bosim kamayib ketishi. Uning ichida avariyalarni o'z vaqtida bartaraf qilinmasligi. Unda ham fuqaroni shu o'rganish jarayonlarida ta'minotchi korxonaga murojaat qilganmisiz degan paytda ular murojaat qilmaganligini ham ba'zida aytishadi. Yo'q, murojaat qilmaganmiz deydi. Shu jarayonda hozir mahallalar inspeksiyaga o'rganish jarayonida murojaat qiladi va bevosita inspeksiya va ta'minotchi korxona o'rtasida aloqa o'rnatilib, shuni o'z vaqtida bartaraf etilishi, ichimlik suvini ortiqcha isrofgarchiligiga yo'l qo'ymaslik masalalari tushuntirib o'tiladi. Endi ichimlik suvidan hududlarda noqonuniy foydalanishni oldini olishda ham bevosita jamoatchilik nazoratini o'rni juda beqiyos. Mana suv ta'minoti korxonasi va inspeksiya bilan hamkorlikda doimiy reyd tadbirlari olib boriladi. Mana bugungi kunga qadar 1300 dan ortiq huquqbuzarliklar aniqlangan bu bo'yicha. Ichimlik suvidan noqonuniy ulanish, o'zboshimchalik bilan foydalanish, oqova suv tarmoqlarini chiqarib yuborish tarmoqlariga o'zboshimcha ulanib olish, plombalarga shikast yetkazish. Bundan tashqari mana ichimlik suvidan mana jinoyat kodeksining 169 moddasida o'g'irlik sifatida keltirib o'tildi. Jinoiy javobgarlik. Bu bo'yicha huquqni muhofaza qiluvchi organlarga 42 milliarddan ortiq o'sha noqonuniy ulanmalar mana aytib o'tdilar, Surxondaryo, Qashqadaryoda eng asosiy qonunbuzarliklar aniqlangan katta miqdorda. Bularni 42 milliarddan ortiq suv hisoblanib, bevosita huquqiy baho berish uchun huquqni muhofaza qilish organlariga inspeksiya tomonidan berildi. O'sha jinoyat kodeksiga shu o'zgartirish kiritilib, suvdan shu noqonuniy foydalanganlik haqiqiy shu o'g'irlik deb baholandi. Huquqiy baho berildi. Endi masalan joylarda ko'rib qolamiz o'sha suvlarni isrof bo'lib oqib yotganini yoki bo'lmasam o'sha joylarda mahallalarda ta'minlash ishlarini olib boradigan tashkilotlar o'zlari ham ana shu ishlarni tuzatib qo'yishni bir haftaga yoki ikki haftaga paysalga soladida. Ana shunday holatlarda o'sha tashkilot vakillariga nisbatan ham choralar bormi? Yo faqat o'sha fuqarolarga nisbatanmi? Yo'q, tashkilotga nisbatan choralar bor. Xizmat ko'rsatish qoidalarini buzish bo'yicha, lekin doimiy biz ko'rsatma bilan har bitta aniqlangan avariyalar bo'yicha ko'rsatma bilan chiqarganimizda hammasi o'z vaqtida bartaraf etib kelishyapti bu borada. Ya'ni yana bitta narsani aytib o'tish kerak, bu suv ta'minoti aksiyadorlik jamiyati bu tashkilotning vazifasini, demak,
hokimliklar o'z zimmasiga olgan. Ya'ni ilgari shu vada kanallar, ya'ni suv soz tashkilotlari, masalan, Toshkent shahrida hokimliklarga qaragan bo'lsa, viloyatlarda kolxoz va shunga o'xshagan unitar korxonalar sifatida faoliyat yuritgan. Bu tarqoq tashkilot bo'lganligi uchun uni bir nazorat qiladigan yaxlit tashkilot bo'lmagan. Uning natijasida bu to'lovlar, demak, suvdan kelgan to'lovlar boshqa maqsadlarga yo'naltirilgan. Ya'ni o'z vaqtida mana avariyalar haqida gapirdinglar. Mana shu ayni kecha kunduzda respublikadagi deyarli 60% tarmoq eskirib ulgurgan. Mana birgina Toshkent shahrining o'zida 400 kilometrga yaqin, demak, tezkor almashtirish talab qiladigan tarmoqlar bor. Bu endi mablag' bilan bog'liqda, albatta, albatta mablag' bilan bog'liq. Chunki mana agar o'zingizni oilangizda ham masalan mablag' yetishmasa, har doim ro'zg'ordan siqasiz yoki boshqa tarafdan siqasiz, iloji boricha shu oiladagi mo'tadillikni saqlab turishga harakat qilasiz. O'zsu ta'minot tashkiloti ham xuddi shunday. Hozirgi kunda mana 4 yoshli tashkilotni mana shu moddiy texnik bazasini mustahkamlashga harakat qilinyapti. Ba'zan masalan mana hozir tariflar o'zgardi, mana endi oyliklar boshqatdan ko'rib chiqildi. Ungacha biz mutaxassislarni yo'qotdik. Mana shu oyliklarning pastligi, texnik bazaning mustahkam emasligi, texnikalarning yetishmasligi natijasida bu tashkilot deyarli moliyaviy jihatdan abgor holatga kelib qolgan edi. Mana shu o'z suv ta'minot aksiyadorlik jamiyati tuzilgandan keyin albatta o'sha hokimliklarni tashabbusi, yordami bilan va o'z suv ta'minotni hamda o'sha hukumat tomonidan berilgan yordamlar natijasida bugungi kunda ko'plab texnikalar xarid qilindi. O'sha suv tashuvchi hamda o'sha avariyalarni bartaraf etishda foydalaniladigan ekskavatorlar, lekin hali bu yetarli degani emas. Endi masalan ichimlik suvini taqdiri faqat o'z suv ta'minoti bilan bog'liq emas-ku. Masalan, qancha davlat dasturlari? Albatta, albatta bu har bir davlat dasturida bor masalan. Albatta, o'z suv ta'minot aksiyadorlik jamiyati faqatgina ekspluatatsiya bilan shug'ullanadi. Masalan, hokimliklar bu yerda mas'ul va boshqa o'sha qator tashkilotlar mas'ul. Albatta, shunday bo'lgandan keyin bu avvalo bitta narsani tushunish kerak, bu suv umummilliy boylik bu. Umummilliy boylik. Faqatgina suv tashkiloti vazirlik bo'ladi, boshqa bo'ladi. Faqatgina mas'ul qilib belgilangan, uni o'sha demak, holatini nazorat qilish bo'yicha. Lekin bu umummilliy boylik bo'lgandan keyin u nafaqat bir tashkilot, balki har bir fuqaro bunga mas'ul, o'zini mas'ul deb bilish kerak. Lekin afsuski, mana shu narsani umumlashtirib bizda qiyin kechyapti. Yana bir narsa, o'sha albatta o'sha avariyalar bilan bog'liq gaplar bo'lyapti. Endi moddiy texnik baza qay darajada shakllangan? Hozir kecha kunduzda, demak, o'z suv ta'minot aksiyadorlik jamiyati tizimidagi, demak, texnikalar deyarli 30% yangilandi. Chunki men nima uchun bunga urg'u beryapman? Aksariyat masalan texnikalarimiz o'sha o'tgan asrning 60-70 yillarida xarid qilingan eski texnikalardi. Bu albatta o'sha nosozliklarni o'z vaqtida bartaraf etish yoki bo'lmasa sifatli bartaraf etishga o'zining salbiy ta'sirini ko'rsatib kelayotgan edi. Undan tashqari mana shu boya aytganimdek, shu tarmoqlarning eskirganligi ham mana shu nosozliklarni ko'payishiga asosiy sabablardan biri. To'g'ri, boya to'g'ri ta'kidlandi, mana shu nosozliklarni o'z vaqtida bartaraf etishdi. Ayni kecha kunduzda jamoatchilikni masalan ishtiroki juda ham yaxshi bo'lyapti. Buning uchun men masalan xalqimizga, mana shu jamoatchilik vakillariga minnatdorchilik bildiraman. Mana shu bizning xodimlarimiz yetib bormagan joylarni, demak, o'sha jamoatchilik vakillari, ommaviy axborot vositalari, ijtimoiy tarmoq vakillari mana shuni bizga yetkazishyapti va uni iloji boricha tezkorlik bilan hal etishga harakat qilinyapti. Ana shuning natijasida ham bugun kecha kunduzda mana shu avariyalar, ya'ni nosozliklarni bartaraf etish 50%ga tezlashdi desak, menimcha noto'g'ri bo'lmaydi. Endi masalan, sizlar faoliyat doirasida jarayonda o'sha mahallalarda yurasizlar. Umuman odamlarning munosabati qanday? O'zgardi mana yildan yilga. Odamlarning munosabati albatta o'zgargan, suvga nisbatan. Sababi oxirgi yillarda hatto o'zimning qishlog'imda ham mana 2023 yil dastur doirasida suv yetib kelgan. Shu paytgacha bir kanister suvni 20 litr suvni 2000 so'mdan sotib olib kelganmizda. Mana hozir shu nuqtai nazardan mahallalarda suvga bo'lgan e'tibor juda boshqacha o'zgargan. Mana targ'ibot tashviqot ishlari ham asta-sekin quyi tizimgacha yetib boryapti hammasi. Oxirgi yillarda mana shu 7-8 yil ichida sohaga 20 trilliondan oshiq mablag' sarflandi. Ya'ni o'sha aholini markazlashgan ichimlik suvi bilan ta'minlash uchun. Buni natijasida, demak, 40 ming kilometrdan ortiq tarmoq tortildi. 14,5 million aholini ichimlik suvi ta'minoti yaxshilandi. Buni endi agar solishtiradigan bo'lsak, o'sha demak 30 yil oldingi holat bilan solishtiradigan bo'lsak, hattoki shu 50%dan bo'lmaganda ichimlik suvi ta'minlay. Oxirgi yillarda bu ko'rsatkich 8 barobarga oshdi. 8 barobarga shu mablag' yo'naltirilgan natijasida, demak 8 million aholi birinchi marta, demak, markazlashgan ichimlik suvi bilan ta'minlangan bo'lsa, 14,5 million aholini, demak, ichimlik suvi ta'minoti yaxshilandi. Ya'ni shu quvurlar yangilandi,
demek şey, xizmat ko'rsatish sifati yangi bosqichga olib chiqildi. Albatta endi bundan buyon bu jarayon to'xtamaydi. Chunki 2030-yilga borib aholining suv ta'minoti 90%ga chiqarilishi rejalashtirilgan. Buning uchun albatta o'sha xalqaro loyihalar, umuman markaziy, demak o'sha mahalliy, demak mablag'lar hisobidan moliyalashtirib o'sha aholining 90%ini o'sha 30-yilgacha bo'lgan muddatda markazlashgan ichimlik suvini ta'minlash rejalashtirilgan. Yana bir jihat bor, mana yuqorida ham aytib o'tyapsizki, aholiga o'sha ichimlik suvini yetkazib berishda quvurlar eskirgan. Bundan bilamizki, o'sha quvurlarning eskirligi bevosita toza ichimlik suvini sifatiga, uning yaroqliligiga ta'sir etadi-da. Bugun toza ichimlik suv deb aholiga beryapmiz uni va buniga to'lov ham qilyapti ular va qay darajada ana shu eski quvurlarda kelayotgan suvlar laboratoriyalik o'sha tahlillardan o'tadi. Qay darajada tekshiriladi? Bu narsa inshootlarda birinchi o'rinda nazoratga olingan. Demak, o'sha 28 ta ko'rsatkich bo'yicha, demak, laboratoriya tekshiruvlari olib boriladi. Bitta narsani esdan chiqarish kerak emas. Bu quvur eskirdi degani undan kelayotgan suv yaroqsiz degani emas. Chunki men o'z-o'zidan mantiqan olganda shunday. Yo'q, mantiqa to'g'ri, sizning fikringiz balki to'g'ri bo'lishi mumkin. Lekin bitta narsani hisobga oling, shu suv tozalash jarayonida mana shu zararsizlantirish degan jarayon bor. Ya'ni o'sha gipoxlorid deymiz, gipoxlorid qo'shiladi, undagi o'sha mayda mikroblar va boshqasini hammasini o'ldiradi bu narsa. Lekin ba'zan to'g'ri, masalan, kelib qoladi, quvurlarimizda loyqa suv kelib qoladi yoki qanaqadir zang sifat suvlar kelib qoladi. U demak, suvni tozalash jarayoni bilan bog'liq emas. Bu mana shu siz o'yingiz aytganingizdek, inshootlar bilan bog'liq, ta'mirlash bilan bog'liq bo'lgan holatlar. Albatta bu vaqtinchalik. Shuning uchun aytayapmizki, bugun tarmoqlar eski, ularni o'z vaqtida ta'mirlab yoki yangilash bugun bizning vazifamiz. Buning uchun esa o'sha boy aytganimizdek, moddiy, demak, ta'minot o'z vaqtida, demak, joyiga qo'yiladigan bo'lsa, yaqin yillarda mana shu eskirgan tarmoqlarni yangilab turib, aholimizga, demak, sifatli suv yetkazib beriladi. Hozir ham sifatli, masalan, uni ichishga yaroqsiz deb bo'lmaydi. To'g'ri aytayaptilar, ichimlik suvini inshootda tayyorlash bu bitta jarayon. Endi uni xavfsiz iste'molchiga yetkazib berish bu ikkinchi jarayon. Endi biz ichimlik suvini sifatli ishlab chiqardik. Iste'molchiga xavfsiz yetkazib berishini to'g'ri nazoratga olishimiz kerak. Buning uchun shu inspeksiya tomonidan nima qilindi? Sanitariya-epidemiologik asoschilik va jamoat xizmati bilan birgalikda qo'shma qaror imzolangan. Hududlarda ichimlik iste'molchilarga yetkazib berilayotgan ichimlik suvini sifatini doimiy nazoratga olib borish bo'yicha. Bu qo'shma qaror asosida mana shu yil joriy yilning 1-iyun holatiga 9 mingdan ortiq ichimlik suvidan joylarda tahlillar olingan. Endi bu ikkita tashkilot o'rtasidagi reja grafik asosida ham amalga oshiriladi hamda iste'molchilardan kelib tushgan murojaatlar bor. Ba'zi bir joylarda loy keladi deyishi mumkin yoki zang keladi deyishi mumkin. Keyin yana bir ijtimoiy tarmoqlarda turli xil tadbirkorlar ko'payib ketganda ichimlik filtr, masalan, filtr sotishadi. Ichimlik suvini go'yoki yomon deb ko'rsatib, odamlarning ongida boshqacha tushuntirish hosil qilib qo'yadi. Sizga telefon qilishadi, aksiyamiz bor. Lekin o'sha joylarda shubhalanib bizga murojaat qilishadi. Suvimizni tekshirib bering. Shunda shu payt qo'shma qaror asosida siz bilan hamkorlikda tekshiramiz. Ichimlik suvi bugungi kunda 47 ta ko'rsatkichlar bo'yicha tahlil o'tkazish bor O'zbekiston Respublikasi standarti bo'yicha. Shu yerga namunalar olib ko'rsatiladi. Agar lekin hamma joyda sifati bir xil deb ayta olmaymiz. Yo'q, hamma joyda bir xil deb ayta olmaymiz. Berilayotgan suvda, masalan, aytaylik Toshkent shahri, siz misolingizni aytadigan bo'lsak, Toshkent shahriga berilayotgan suv asosan mana shu bo'z suv kanalidan olinadi, ochiq havzadan. Va qo'shimcha ravishda yana 5 ta inshootimiz bor, o'sha yerosti olinadigan suvlarimiz ham bor. Unga qo'shiladi. Bu ochiq havzadan olayotgan suvlarimiz mana shu tog'u toshda shakllanganligi uchun minerallarga juda ham boy. Demak, shu tuzlari bor, shu temir moddasi, o'sha inson organizmiga kerak bo'ladigan shu foydali elementlar bor. Endi hozir mana xonadonimizga kelishyapti-da, filtrni go yoki reklama qilib elektroliz degan narsa bor. Elektrolizni mana shu vodoprovoddan olingan suvga tiqib ko'rishyapti, ya'ni jumrakdan kelgan suvga. U to'kki ta'sirida suvni ichidagi elementlarni ajratib tashlayapti. Ya'ni suvdan tuzni, temirni ajratganda u o'zini xossasini ko'rsatib, demak, temir ko'pirib, zang holatga kelib, rangi ham o'zgaradi. Rangi ham o'zgarib, go yoki agar endi qo'pol qilib aytadigan bo'lsangiz, xalq kanalizatsiya suvini ichayotgandek ko'rsatib qo'yishyapti. Lekin aslida unaqa emas. U ajragandan keyin u yerda H2O, ya'ni kislorod bilan vodorod qoladi. Mana mutaxassislar yaxshi bilishadi bu narsani. U narsa keyin to'g'rimda qarasangiz tiniq suv, ichsangiz juda ham yumshoq, lekin quruq o'lik suv. Uni ichganingizdan keyin sizdan to'yinib chiqib ketadi. Bu albatta mening gapim emas, bu mutaxassislarning gapi.
Mutaxassislar tushuntirib bergan bu narsani, sizning ichingizga kirgandan keyin sizdan o'sha o'ziga yetmayotgan minerallarni olib tushib ketadi. Bugun mana shu shifokorlardan tavsiya qilyaptiki, albatta u hali pochkasida, ya'ni buyragida tosh yig'ishga nima deydi? Sabab bo'lishi. Moyillik bo'lmasa, albatta vodoprovod, ya'ni o'sha jumraklardan kelayotgan suvni ichishni tavsiya qilyapti. Bugun aksariyat kasalliklar mana shu filtrlar o'rnatish natijasida kelib chiqayotganligini mutaxassislar o'zi ta'kidlayapti bu narsani. Endi sizni tomog'ingizni qirib o'tishi bu albatta o'sha tuzlar bilan bog'liq, o'sha suvni qattiqligi bilan bog'liq bo'lishi mumkin. Har oyda mahallalarga chiqilib, o'zimizda soha bo'yicha profilaktik tadbirlar o'tkazilamiz. Bu profilaktik tadbirlarda suv orqali yuqishi mumkin bo'lgan kasalliklar to'g'risida keng qamrovli suhbatlar o'tkazib, tushuntirish ishlari olib boramiz. Bundan tashqari maktablarda, litseylarda, oliy o'quv yurtlarida ham bu ishlar davomli tarzda olib boriladi. Yil boshida bizlarda mas'ul tashkilotlar bilan reja grafik ishlab chiqilib, o'sha reja grafik asosida har oyda suv quvurlaridan keladigan ichimlik suvidan namunalar olinadi. Bizlarning laboratoriyalar olingan suv namunalari kimyoviy va bakteriologik ko'rsatkichlar bo'yicha muammo o'sha zahoti bartaraf qilinadi. Ya'ni o'sha quvurlardagi muammo quvurlar yuvish va zararsizlantirish ishlari amalga oshiriladi. Yana bir masala bor. Bugun mana joylarga chiqadigan bo'lsak, mahallalarga boradigan bo'lsak, ayniqsa o'sha hovlili joylarda ko'proq o'sha ichimlik suvini ham ekinga, boshqaga sug'orib turganini ko'ramizda. Yoki bo'lmasa, umuman shahar joylarida ham, masalan, mashina yuvish shoxobchalarida ham aynan bunday holat uchrashi mumkin. Aynan qay darajada tartibga olinyapti bu masalalar? Qay darajada nazorat qilinyapti va ularga qay darajada tushuntirilyapti bu oqibatlar to'g'risida? Bu narsa ichimlik suv ta'minoti oqov suvlarni chiqarib yuborish xizmatlarini ko'rsatish bo'yicha u mana shu soha bo'yicha 2022 yılda alohida bir qonun qabul qilingan. Bu qonunda ichimlik suvini ishlab chiqarish, uni realizatsiya qilish, yetkazib berish tartibi ishlab chiqilgan. Buni qaysi tashkilotlar nazoratga oladi, suv ta'minoti tashkilotining o'zining vazifa funksiyalari, shuningdek qurilish joy kamol xo'jalik sohasi nazorat qilish inspeksiyasining o'zining vazifa funksiyalari mana shu qonun bilan tartibga solingan. Aytganingizdek, mana shu ichimlik suvidan sug'orish maqsadlarida foydalanish, shuningdek belgilanmagan muddatlarda noqonuniy foydalanish, bu narsalar qonunosti hujjati Vazirlar Mahkamasi 194-chi son qarorida belgilangan. Agardaki mana shu hududda irrigatsiya suvi mavjud bo'lmagan holatda kechasi soat 12 dan ertasi soat 5 gacha ruxsat etilgan. Qolgan holatda mumkin emas. Chunki qolgan holatda o'sha bu ichimlik suvi aynan ichimlik uchun insonlarni ichishi uchun yoki o'sha maishiy ehtiyojlari uchun foydalanish mo'ljallangan. Qolgan holatda taqiqlangan. Aynan bu narsa bo'yicha o'sha holatda aniqlangan holatda suv ta'minot tashkilotlari bilan birgalikda hamkorlik ishlari o'rnatilgan. Bevosita o'sha joylarga chiqib tadbirlar uyushtiriladi. Suv ta'minot tashkilotlarining murojaatlari asosida joyiga chiqiladi-da, huquqbuzarlarga nisbatan o'sha ma'muriy jarima to'g'risida kodeksining o'sha 163 moddasi bo'yicha o'sha ichimlik suvidan noqonuniy foydalanish bandi bo'yicha o'sha huquqbuzarlarga jarimalar qo'llaniladi. Yana savol tug'iladi, bugungi kunda o'sha aholini foydalanilgan ichimlik suviga bo'lgan to'lov madaniyati nimagadir past bu yo'nalishda. Buning sababi nimada? Endi bilasizmi, shunaqa holatga duch kelyapmizki, mana inspeksiya bilan o'tkazgan tadbirlarimizda eshik taqillatib borsangiz, nima uchun men suvga pul to'lashim kerak degan tushunchadagi odamlar ham bor-da. Bu yaratgan to'g'ri, yaratganni buyuk ne'mati bu. Lekin buni ortida qancha odam mehnati bor, qancha sarf-xarajat bor, qancha sa'y-harakat bor. Bu narsani nima uchundir xalqimiz aksariyat, hammasi ham deya olmaymiz, chunki bugungi islohotlar, bugungi suv siyosatini chuqur anglayotgan, unga nisbatan qanaqadir o'zining munosabatini bildirayotgan yurtdoshlarimiz ham juda ham ko'p. Lekin shularning orasida shu bugungi islohotlarga qanaqadir xayrixoh bo'lmagan, tushunishni istamayotgan odamlarni borligi ham kishini taajjublantiradi. Mana bugun respublikadagi qarzdorlik deyarli trilliondan tushayotgani yo'q. Mana masalan shu eng ko'p suv iste'mol qiladigan Toshkent shahrida ham 280 milliard hozirgi holatdagi debitor qarzdorligi, ya'ni iste'molchilarni ta'minotchi korxona oldidagi qarzdorligi. Afsuski, mana shu narsa, mana shu qarzdorlik ta'minotchi korxonani oyog'iga bolta bo'lyapti desak, aslo mubolag'a emas yoki yolg'on gapirgan bo'lmaymiz, chunki aksariyat holatlarda mana shu loyihalarni kechikishiga, rejalarni kechikishiga mana shu boy o'zingiz yuqorida aytib o'tganingizdek,
moddiy ta'minotni ba'zan yetishmay qolishi yoki shu moliyaviy jihatdan qanaqadir oqsoqliklar bo'lishi mana shu rejalarni bir ortga surilishiga sabab bo'lyapti. Mana shu narsani demak oldini olish maqsadida mana har doim biz mana yaxshi bilishadi shu inspeksiya bilan birgalikda doimiy to'lovlar bo'yicha yoki o'sha noqonuniy foydalanish yoki o'sha noaqlona foydalanish bo'yicha doimiy reydlar bo'ladi. Mana shu reydlar davomida yangi hayotga chiqqanimizda bir narsa meni ajablantirdi. Ichimlik suvidan salqinlantirish uchun o'sha demak ko'p qavatli uylarni tepasiga mikroklimat deymiz. O'sha mikroklimatlar tortilgan. Har bitta demak yo'lakda jo'mraklar chiqarib qo'yilgan. Na uni egasi bor, na buni hisob kitobi bor. Qayerga ketyapti, kim ishlatyapti, hech kim bilmaydi. Uni to'xtatib kelaveramiz, orqasidan yana ochib olishaveradi. Afsuski, mana shu o'zboshimchalik natijasida juda ham ko'p demak yo'qotishlar yuzaga kelyapti. Ayniqsa mana shu yoz kunlarida ko'p qavatli uylarga, demak tepa qavatlariga bosim chiqmay qolish holatlari kuzatilyapti. Men o'ylaymanki, xalqimiz bu narsani to'g'ri tushunishi kerak. Bu suvni iqtisod qilish kerak degani, bu demak bir finjol suv ichish kerak bo'lsa, yarim finjol ichish kerak degani emas. Yoki bo'lmasa bir chelak bilan bitadigan ishingizga 10 chelak suv ishlatish kerak degani emas. Yoki bo'lmasa o'sha 1 gektar suvingizni, demak 1 kuba bilan sug'oradigan bo'lsangiz, 10 kubani isrof qilish kerak degani emas-ku. Bu narsani to'g'ri tushunish kerak. Bu iqtisod qilish kerak degani, ehtiyot qilish kerak. Ya'ni bekorga isrof qilish kerak emas. Keragini ishlatgin, bo'ldi, qolganini isrof qilmagin. Bu mana shu natijasida qayerlargadir suv yetib borish ta'minlanadi. Hozir mana masalan biz Toshkentda suv to'yib suv ichyapmiz, lekin o'sha voha hududlarini qarang, hozir o'sha ichimlik suvida ham muammo bo'lyapti kerak bo'lsa. U dehqonchilikni qo'yib turing mayli. Endi mana Roshan aka o'zi aytib qoldingiz, umuman aslida tartib qoidasi bo'yicha suvning hisob kitobi qanday yuritiladi? Agar u boshidan taqsimlanayotganda agar hisob kitob qilinsa, nega o'sha yangi hayotdagi kabi holatlar e'tibordan chetda qolyapti? Albatta bu narsa masalan o'sha tumanga berilayotgan suvning hisob kitobi aniq qilingan, demak umumiy hisoblagichdan o'tadigan, umumiy hisoblagichdan o'tadigan suv sarfi hisobga olinadi va o'sha aholidan kelayotgan to'lov miqdori. Lekin bu yo'qotilayotgan, o'g'irlanayotgan suvni nazorat qilish hozir qiyin bo'lyapti. Shu maqsadda bugun mana Fransiya kompaniyasi bilan hamkorlik boshlangan. Ular bu yil nasib etsa, hozir tashkiliy jarayonlar sal cho'zilib turibdi. Nasib etsa mana shu aqlli hisoblagichlarni o'rnatadi. Aqlli hisoblagichlarni o'rnatgandan keyin qaysi hududda qanday sarf bo'lyapti, bu aniq ma'lumotlar bazasi yaratiladi. Chunki aholiga yetkazib berilayotgan suvda miqdori aniq bo'ladi-da, o'zi foydalanilayotgan suv. Agar undan ortiqcha ishlanayotgan bo'lsa, demak bo'sha hisoblagichda ko'rinadi baribir. Albatta, bugun mana shu hali hisoblagichsiz ishlatilayotgan boya aytganimdek o'g'irlik holatlari natijasida biz qaysi hududda qancha suv sarflanayotganini ba'zan shu bilmay qolyapmiz. Qaysi hududga qancha suv yo'naltirilishi kerak, qaysi bosimga yo'naltirilishi kerak. Nasib etsa mana shu aqlli hisoblagichlar o'rnatilgandan keyin mana shu ma'lumotlar bazasi to'g'ri shakllanadi va qaysi hududga qancha suv sarf qilish kerak yoki qancha suv yo'naltirilishi kerak shunda aniq belgilanadi. Bu bo'yicha hozirgi kunda mutaxassislarimiz ishlashyapti. Mana shu aqlli hisoblagichlar o'rnatilgandan keyin u yoqdagi ishlarimiz yanada takomillashib, o'sha aholini suvga bo'lgan ehtiyoji to'liq ta'minlab boriladi. Suvni isrof qilish faqat aholi bilan bog'liq emas-da. Bugun katta-katta zavodlar, korxonalar, umuman tadbirkorlar bo'lishi mumkin. Umuman tadbirkorlarga bu boradagi muammolarni aytishda, ular bilan ishlashda qay darajada vakolatli tashkilot? Masalan, inspeksiya deylik, qay darajada vakolati bor? Barcha navbatdagi tashkilotlar singari bizani inspeksiya degan o'sha mazkur tartibga amal qilish yo'lga qo'yilgan. Ya'ni tadbirkor subyektlarini ichim suvidan, oqova suvlardan chiqarib yuborish xizmatlaridan foydalanish holatini nazorat qilishimiz uchun avvalambor tadbirkor subyektlarini huquqlarini himoya qilish bo'yicha ombudsman vakilini ogohlantirgan holda ularni xabardor qilish yoki ular bilan kelishish tartibida kiriladi. Bu tartibga o'sha belgilangan tartibda ularni tizimiga qo'yilgan o'sha murojaatlarni yuklanadi, boshqa qilinadi. Shu asosda kirib boriladi. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim o'sha biznes ombudsman bilan birgalikda o'sha ularni xabardor qilgan holda kirib tekshiriladi. Rostdan ham masalan choralar ko'riladimi? Masalan ko'p joylarda ko'ryapmiz-ku, masalan chiqindini aralashtiryapti ichimlik suviga, ranglar qo'shilyapti ba'zi bir joylarda. Mayli, bunga majol. Ha, marhamat. Mana yaqinda Toshkent shahrida 140 ta korxona tekshirildi, o'rganildi, monitoring qilindi. Shuni natijasida 41 ta korxona ajratib olindi, ya'ni o'sha siz aytganingizdek, oqova suvga, demak,
ishlab chiqarish, ya'ni sanoat chiqindilarini belgilangan me'yordan ko'p tashlayotgan korxonalarni, demak, tarmoqlardan uzish vazifasi yuklatildi. Ayni kunda shu vazifa davom etyapti. Hozir demak, bizda o'sha kompensatsiya bo'limimiz bor. Ana shu bo'lim bilan birgalikda o'sha prokuraturaning topshirig'i bilan ana shu korxonalarni tarmoqdan uzilyapti. Nima uchun? To'g'ri ta'kidladingiz. Demak, shu bu chiqindi suvlar ham demak tozalanib qishloq xo'jalik suvida foydalanadi, ya'ni qishloq xo'jalik tarmoqlarida foydalaniladi. Lekin u masalan sanoat chiqindisi aralashgan suvni bugungi kunda o'sha inshootlarimiz biologik usul bilan tozalay olmaydi. Chunki bizda o'sha hozirgi kunda tozalash uslubi, demak, eski texnologiya bo'yicha amalga oshirilyapti, ya'ni biologik usulda, tabiiy usulda, ya'ni tindirish va uni zararsizlantirib tabiatga qaytarish bilan shug'ullanadi. Lekin afsuski, bugungi kunda mana shu sanoat chiqindilarini haddan tashqari ko'p aralashayotganligi kerak bo'lsa qishloq xo'jaligiga ham o'zining ta'sirini o'tkazyapti. Bu suv taqchilligi bir taraf bo'ladigan bo'lsa, suvga yetkazilayotgan demak, ta'sir, salbiy ta'sir yana bir muammoga aylanib ulgurdi. Ya'ni o'sha ekologik muammolarni yuzaga keltiryapti. Bu albatta o'sha aholining salomatligiga jiddiy ta'sir ko'rsatadi. Bu narsani bugundan o'ylamasak, bugun demak buni chorasini ko'rmaydigan bo'lsak, ertaga kech bo'lib qolishi mumkin. Shuning uchun ham bugun mana belgilangan tartib qoidaga ko'ra har bir sanoat korxonasi o'zida lokal inshootga ega bo'lishi lozim. Afsuski, bugun ishlayotgan aksariyat korxonalarimizda bu lokal inshootlar, ya'ni birlamchi tozalash inshootlari yo'q, borlari ham talab darajasida ishlamaydi. Ana shuning uchun ham bugun oldimizda mana shunday muammolar yuzaga kelyapti. Albatta, bugun bu narsani hukumat o'zini demak nazoratiga oldi. Demak, o'sha haddan tashqari belgilangan me'yordan tashqari yuqori sanoat chiqindilari tashlayotgan demak korxonalarga nisbatan tegishli tartibda choralar ko'rilyapti. Bugungi kunda har bitta sohada o'sha feedback tizimi yo'lga qo'yilgan, ya'ni aholi bilan ishlash, ya'ni biz o'sha aholi orqali o'sha sohadagi muammolarni ham bilib olyapmiz, ya'ni ularning fikrlari, savollari orqali bu narsa namoyon bo'lyapti. Umuman aholidan ichimlik suvi bilan bog'liq qanday murojaatlar ko'proq tushyapti? Qanday mazmunda? Va qanday hal etilyapti? Suv ta'minoti iqtisodiyot jamiyatida respublika bo'yicha yagona hisoblangan ishonch raqami tashkil etilgan, 12.55 raqami barchamizga ma'lum. Joriy yilning birinchi choragida bu ishonch raqamiga 81.900 ta murojaat kelib tushgan iste'molchilarimiz tomonidan. Bu murojaatlarimizni deyarli 60% bu hisob kitobga oid murojaatlar bo'lib, o'sha suv hisoblagich ko'rsatkichlarini o'z vaqtida topshirmaganlik sababli yuzaga kelgan noreal qarzdorliklar, hisob kitobga oid va iste'molchini hisob raqamiga oid bo'lgan barcha masalalarni aytsak bo'ladi. Qolgan 40% esa o'sha tarmoqda yuzaga kelgan avariya holatlari, nosozliklar, ichimlik suv bosimi pastligi kiradi. Ya'ni 81 mingta murojaat kelib tushibdi, sohada muammo ko'p ekan degan nazarda emas. 81 mingta murojaat kelib tushibdi, demak, iste'molchilarimiz loqaydlik bilan qaramayapti. O'sha tarmoqda yuzaga kelgan avariyalar bo'ladimi, boshqa holatlar bo'ladimi, qiziqishyapti, hisob-kitoblar bo'yicha savollar berishyapti. Shuningdek, iste'molchilarimizga o'sha to'lov madaniyati to'g'risida yuqorida aytib o'tdik. Iste'molchilarimizga qulaylik yaratish maqsadida suv ta'minoti iqtisodiyot jamiyati tomonidan shaxsiy kabinet va Telegram bot xizmatlari ishga tushirilgan, yaratilgan. Ya'ni bu iste'molchi borib qattadir o'chirib kutib, navbatda turmasligi, vaqtini ketkazmasligi, ya'ni masofadan turib o'sha suv hisoblagich ko'rsatkichini topshirish yoki bo'lmasam hisob-kitobga oid barcha ma'lumotlar shaffofligini ta'minlash uchun yo'lga qo'yilgan xizmatlar. Hozir Nukusdami yoki Navoiydami yoki Vodiyda qaysidir bir chekasidan, masalan, suv chiqarib berish inshoot texnik ta'mirga muhtoj, lekin u vaqtida nazorat qilib texnik ta'mirlanmayapti. O'shanda ishonchli telefon nomeri bormi? Bizda suv ta'minoti iqtisodiyot jamiyati, demak, 12.55 ishonch raqami bor. Har bitta hududda kelgan avariyalar bo'yicha o'zining qisqa raqamlari bor. Masalan, Toshkent shahrida 10.54 avariyalar bo'yicha. Qolgan masalalar bo'yicha 12.55 qisqa raqamiga murojaat qilishlari mumkin bo'ladi. Endi yana bir jihat bor. Bugungi kunda har bir soha, har bir tarmoqda bir yangicha zamonaviy mexanizmlardan foydalanilyapti, ya'ni raqamlashtirish siyosati. Bu har bir sohada bo'lyapti. O'sha odamlarning ortiqcha ovoragarchilik oldi olinadi. Masalan, deylik, masalan, hisobi ko'rinmayotgan masalalar ham o'sha raqamlashtirish orqali aniq hisob-kitob qilish imkoniyati ham tug'iladi. Umuman sohada raqamlashtirish qay darajada olib borilyapti? Shunga ham bir to'xtalsak. Suv ta'minoti aksiyadorlik jamiyati tizimida raqamlashtirishga juda ham qattiq e'tibor berilyapti. Aksariyat masalan shu raqamlashtirishni sinov tajribalari Toshkent shahri misolida o'tkazilyapti. Bugun mana suv ta'minoti aksiyadorlik jamiyati tizimida shaxsiy kabinet degan platforma yaratilgan. Buni yozib qo'yishligisi ham mumkin. Kabinet ostu.uz degan
demek platforma yaratılgan. Bu platformaga har bir iste'molchi kirib, o'zlarini mana shu suv sarfi bo'yicha ma'lumotlarni to'liq olishlari mumkin bo'ladi. Ya'ni o'sha hisoblagich demak, ko'rsatkichlarini o'zlari kirgizsalar bo'ladi, o'zlari kirgizishlari mumkin va mana shu ko'rsatkichni kirgizgan holda qancha suv sarflashdi, qancha to'lov amalga oshirishdi, oldindan to'lovlari bormi yoki qarzdorliklari qancha, hammasini inson omili aralashmagan holda demak ko'rishlari mumkin bo'ladi. Undan tashqari hozir mana Toshkent shahrida yuqorida aytib o'tganimdek, demak aqlli hisoblagichlarga o'tish jarayonidamiz. Shahrimizda Qo'yliq dahasida ma'lum hudud demak sinov tariqasida tanlab olinib, bunday hisoblagichlar o'rnatilindi. Undan tashqari mana gidrodinamik holat deymiz, ya'ni suvning gidrodinamik holatini nazorat qiluvchi bizda maxsus dispetcherlik markazi tuzildi. Bu yerda demak ilgari inson omili orqali demak quvurlardagi bosimlar nazorat qilingan bo'lsa, ayni kecha kunduzda demak Toshkent shahrida masalan 800 dan ortiq nuqtada ma'lumotlar onlayn olinadi va onlayn tarzda demak suvni bosimi nazorat qilib boriladi. Mana shuni o'zini ta'sirida ham demak 50% nosozliklarni oldi olib borilyapti bugungi kunda. Demak o'sha quvurlarga bosim tushishi natijasida ilgari yuzaga kelgan nosozliklar bugun yuz berayotgani yo'q. Ana shunday demak raqamlashtirish jarayonlar jadal ketib boryapti. Undan tashqari mana bizda o'sha building tizimi deymiz. Shu building tizimi orqali demak ma'lumotlar bazasi shakllangan. Ana shu ma'lumotlar bazasi shakllanib, demak iste'molchilarimizning barcha demak ma'lumotlari o'sha integratsiya qilingan holatlar demak bugun rivojlanib boryapti. Turli vazirliklar yoki bo'lmasa o'sha idoralar bilan integratsiya jarayonlari o'sha iste'molchilarimizni ortiqcha ovoragarchiligiga chek qo'yyapti. Rahmat. Endi umuman respublika miqyosida tahlil qiladigan bo'lsak, o'sha og'ir hududlar bor, masalan Voha, Qashqadaryoda. Endi u yerda suvni yetkazib berishda infratuzilma yo'q, ya'ni quvurlar yo'q. Ular masalan katta yuk mashinalarida suvlarni xonadon-xonadon yurib yetkazib beradi va o'sha xandaqlarda yoki bo'lmasam shu sement bilan o'ralgan joylarda suvlar 3 kunlab, 4 kunlab, 1 haftalab o'sha yerda yetkaziladi aholigada. Endi hamma joyda emas, chunki o'sha oxirgi yillarda deyarli 30% ga ortdi suvlashtirish jarayoni. Ha, yoki bo'lmasam uylardan quduq qazib olib, masalan suv chiqazgan joylar ham bor. Albatta, albatta. Bugun mana demak aholini qariyb 22% dan ortig'i hozircha o'sha markazlashgan ichimlik suvidan mos suv deyishimiz mumkin, o'sha siz aytganingizdek muqobil variantlardan foydalanishadi. Mana shu vaziyatlarda shu boyagi aytganimizdek mahalladagi yettilik bilan ishlash fursati yetdi. Ular bilan masalan bizani o'sha suv ta'minot aksiyadorlik jamiyati albatta tayyor. Mana shu suv yetib bormagan joylarga shu suv ta'minot aksiyadorlik jamiyati o'zining maxsus texnikalarini yetkazib berishi mumkin bo'ladi. Qanaqadir muammo yuzaga keladigan bo'lsa ham, masalan, mana o'yiz boya yuqorida aytib o'tdingiz, shu shaharni o'zida ham bugungi kunda suv bilan ta'minlanganlik darajasi 97.7%. Nima uchun? Chunki bundan 3 yil oldin masalan 100% bo'lgan bo'lishi mumkin, lekin o'sha Toshkent viloyatidan qo'shilgan 41 ta hudud hisobiga bugun Toshkent shahrida ham bu foiz shu 97% ga tushdi. 2026 yil so'ngiga qadar mana shu Toshkent shahrini 100% suv bilan ta'minlash rejalashtirilgan. Respublikada esa o'sha 30 yilga borib 90% ga yetish kutilyapti. Siz juda ham to'g'ri savol berib o'tdingiz. O'sha bugungi kunda alternativ ichimlik suv bilan ta'minlanayotgan 20% dan ortiq aholimiz borda, respublika aholisi 20% dan ortig'i alternativ manbalarda ichimlik suv bilan ta'minlanadi, ya'ni o'sha yerosti skvajinalari, buloqlar, soylar va hokazo va transportda ichimlik suv bilan yetkazib berish. Bugungi kungacha transportda ichimlik suvni yetkazib berish bilan asosan mana shu suv ta'minot korxonalari shug'ullanadigan bo'lsa, ular bilan bir qatorda turli shakldagi tadbirkorlik bilan shug'ullanuvchi fuqarolarimiz tomonida yoki korxonalar tomonida ham o'sha transportda ichimlik suvini yetkazib berish xizmatlari ko'rsatib kelingandi. Lekin bu xizmatlar yagona bir normativ bilan tartibga solinmagan edi. Bugungi kunda vazirlik tomonidan o'sha transportda ichimlik suvni yetkazib berish bilan bog'liq xizmatlarni ko'rsatishdi. Tartibga solish bo'yicha o'sha normativ hujjat loyihasi ishlab chiqilib, hozir o'sha manfaatdor vazirlik idoralari bilan kelish jarayonida biz mana shu hujjatimiz bilan kelajakda o'sha aholiga o'sha qismi ko'rsatib ichimlik suvini transportda ko'rsatayotgan aholimizga ko'rsatilayotgan xizmatni sifatini ham yuqori darajaga chiqarishni niyat qilganmiz. Bunda bo'ladi, o'sha transport vositasidan boshlab u transport vositasida xizmat ko'rsatadigan xizmatchilargacha bo'lgan talablar qo'yiladi. Ichimlik suvini sifati, ularni suvni tashish vaqti, xizmat ko'rsatish hisob-kitoblari va hokazo masalalarni o'ziga qamrab oladi. Shu loyihamiz ham kuchga kiradigan bo'lsa, bu jihatdan sifati juda yaxshilanadi. Hozir bizani suhbatimizda bir gap bo'lyaptiki, ko'proq bizni mas'uliyatni aholini yelkasiga tashlashimiz kerak emas hech qachon. Biz qancha mehnat qilyapmiz, islohotlar qilyapmiz,
erishayotgan yutuqlar ham o'zimizniki, bugungi kundagi mavjud kamchiliklar ham o'zimizniki. Qarz ikki qo'ldan chiqadi. O'shaning uchun o'sha fuqarolarimiz tomonidan, iste'molchilarimiz tomonidan bo'ladigan mas'uliyat e'tiborni kamaytirmagan holda xuddi o'shanaqa talabni biz ichimlik suvi xizmatini ko'rsatadigan tashkilotlarga nisbatan ham talabni kuchaytirishimiz kerak. Bu asosiy demak, tanganing ikkinchi tomoni vazifamizning 50% suv bo'ladi. Demakki, biz hozir bulardan ham ma'lumotlardan bilsa bo'ladi, asosiy vazifalar nimada? Savollar nimada kelib chiqyapti? Norial qarzdorlik yoki qattadir suvmi o'z vaqtida kelmadi yoki avariya bartaraf etilmadi degan masalalarda demakki, bizni hal qiladigan ishlarimiz ko'p. Rahmat, juda bugun muhim bir mavzuda gaplashdik. Albatta, ichimlik suv tanqisligi muammosini oldini olish va buni yechimi doirasida fikrlar aytildi. Albatta, dolzarb mavzu. Asosiy maqsadimiz aholi va o'sha iqtisodiy tarmoqlarni sifatli ichimlik suv bilan ta'minlash va eng asosiysi bu borada aholining ham o'sha tadbirkorlik subyektlarining ham suvdan foydalanish madaniyatini yuksaltirish. Targ'ibotda gap katta. Mana shu kursimiz ham mana shu targ'ibot yo'lda bir qadam deyish mumkin. Qadrli teletomoshabinlar, albatta mavzu juda ham keng. Bu mavzuni boshqa bir tarmoqlarni kelgusi dasturlarda davom ettiramiz. Minbar dasturiga shu joyda yakun yasaymiz. Kelgusi dasturlarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.